Assalamualaikum, orzu tamşıq sorunu kelgan barliq xanım qızlar. Bugün ütilmekçi bo'lgan darsimiz un şeker pereniki. Bunun təmi şunchalik o'zgacha, ko'rinishi chiroyli bo'lgan bir pereniklardan birisi. Bunun ketadigan kerakli materiallar bo'lsa, uy temperaturasi erigan siyroq may 250 gram, suv may 240 gram, şeker 280 gram, 2 tane tohum, vanilya xushparaq 5 gram, yeni köpürgüçten 16 gram, un 900 gram un gidiyor. Bunu bezash için bu un şekerden muvaffaq miqdorda un şeker gidiyor. Oldi bilan bir quruq bo'lgan bir qachimizga siyroq may to'kib oldik. Undan keyin suv mayimizni to'kamiz. Undan keyin shekarimizni ustiga qo'yamiz. Ondan keyin bu 2 tal tuxumimizni, undan keyin bu 2 tal tuxumimizni chiqib ustiga qo'yamiz. 2 tal tuxumimizni chiqib olgandan keyin bu köpürgüçümüzü koyduk. Ondan keyin bu xushparaqni saldık, hanımlar. Endi agarchanda bu xushparaq yo'q ahvolatida limondan bir ikki temizlab olsam bo'ldi. Kerakli materiallarni hammasini solgandan keyin buni qo'limiz bilan yaxshi elashtirib, aralashtirib olgandan keyin unimizni oz-ozdan qo'yib turib, bo'sh holatda xamir yo'g'irib olamiz. Mana xamirimizni, unimizni qo'ydik. Buni oz-ozdan qo'yib turib, bo'sh holatda xamirimizni yo'g'iramiz. Diqqat qiladigan nuqta, xamirimiz cho'qim bo'sh holat bo'lishi kerak, xonimlar. Pek chang yo'g'irib atmaymiz. Buni qo'limiz bilan o'mmalab turib, xamir yo'g'irib olamiz. Mana xonimlar, xamirimiz yo'g'irilib bo'ldi. Endi bu xamirimiz shundoq bo'sh holatda bo'ldi. Buni listimizga may qog'ozini qo'yib, buni muvaffaq cho'nliqda suv bilan uzib tayyor qilamiz. Mana açsanlar, biz oldi bilan mushu listimizni maylab oldik. Maylab bo'lgandan keyin may qog'ozimizni ustiga qo'yib, xamirimizni yong'oq cho'nligida uzib olgandan keyin yumaloq qilib, alqinimiz bilan besib turib, mushu shakl egib oldik. Bunun cho'llari sal yerilib chiqadi, bu tabiiy ahvol. Shunday yerilgan chog'da bizniki xamirimiz yaxshi yo'g'rilgan bo'ldi, xonimlar. Mana pranikimizni listimizga chiroyli qilib tizib oldik. Endi buni duxovkaga solib, oldin qizdirilgan duxovkada 170 Selsiy gradusda 20 minut pishirib olamiz. Mana pranikimiz pishib chiqdi. Bunun aqma shunday yaxshi qizarib pishibdi. Shuna holatda usulab pishgan bo'ldi. Mana ko'rib boqaylik. Mana endi bu pranikni muzlatib, ustiga un shekarni sepib bezaymiz. Açsanlar, mana bu pranikimiz hazır. Muzladi. Biz bunga un shekarni sepib bezaymiz. Mana un şeker pranikimiz bitib chiqdi. Shuna bilan bu shunchalik yeyishlik bo'lgan, eg'i asosi erib turgan, churuk ham yeyishlik bo'lgan un şeker pranik. Shuna bilan tamam.